Assalomu alaykum, Hammavob kanalining aziz obunachilari. Mana biz video syomkamizni boshlab oldik. Bugungi video syomkamizda Akfa narxlari va Akfa haqida qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman. Xo'p, bugungi sanamiz 2025-yil 22-oktyabr, haftaning chorshanba kuni. Bu manzilimiz Akfa chiqarayotgan manzilimiz Farg'ona viloyati Rishton tumani Yoyilma qishlog'ida. Xo'p, mana shu Akfa mahsulotlarini o'zimizning Yoyilma qishlog'ida ustakalarimiz ishlab chiqarishyapti. Ko'rib turganlaringdek, mana shu korishniy, mokriy, oq shunaqa fasonlardan bor. Mana stanoklar hammasi joyida bor turibdi. Hozir mana shu korishniy rangini nimasini ishlab chiqarishyapti ustakalarimiz. Bu korishniy har xil ranglardan bor. Misol uchun klient xohishiga qarab har xil turdagi Akfa mahsulotlarini ishlab chiqarishyapti. Hozirgi kunda mana shu joyda tayyor bor ekan, mana ko'rib turganlaringdek. Xo'p, bu yog'ida derazalar, mana yodovoy deraza, oynak, prostoy oynak, yodovoyni gulli oynagi bor ekan, prostoy gulli bor ekan, oq, har xil turdagi oynalar bor. Mana bemalol xohlagan turdagi oynalarga zakaz berishlaring mumkin. Mana yodovoy hammasidan bor. Bemalol kelib zakaz berib ishingizni bitirsangiz bo'ladi. Xo'p, bu ustakalarimiz nomerlarini video ostiga saqlab qo'yamiz. Agar kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib kelsalaring bo'ladi. Padagonliklar, karnizlar, zamoklar hammasi har xil turdan bor ekan. Mana klientlar xohishiga qarab, xohlagan turdagi zamok, padagonliklarni olib kelib yasashib o'zlari qatirishib beryapti.